Indyuk jo'jalari sotiladi. Bir kunlik indyuk jo'jalari 200 tagacha tayyorlab berilishi mumkin. Manzil: Andijon viloyati, Asaka tumani, Niyozbotir qishlog'i. Telefon raqami 88 kod bilan 961 8906. Qaytaramiz. 88 kodi bilan 961 8906. Mashhurbek. Indyuk jo'jalari sotiladi. Bir kunlik indyuk jo'jalari 200 tagacha tayyorlab berilishi mumkin. Manzil: Andijon viloyati, Asaka tumani, Niyozbotir qishlog'i. Telefon raqami 88 kod bilan 961 8906. Qaytaramiz. 88 kodi bilan 961 8906. Mashhurbek. Bo'ladimi? Qaysinisini ochasiz? Oching boyini. Indyuk jo'jalari sotiladi. Bir kunlik indyuk jo'jalari 200 tagacha tayyorlab berilishi mumkin. Manzil: Andijon viloyati, Asaka tumani, Niyozbotir qishlog'i. Telefon raqami 88 kod bilan 961 8906. Qaytaramiz. 88 kodi bilan 961 8906. Mashhurbek.